Ha, Gulsora, yana aksiya pardalarimiz davom etaveradimi? Qaysi pardalarimiz aksiyada? Aksiyalarimiz endi boshlandi-yu, hali davom etadi. Bu safar sizlar uchun high-tech pardalarimizni aksiya qilib beramiz. High-tech pardalarimizni bo'ylari 3 metr, 40 ming so'mdan sotilgan high-tech pardalarimiz endilikda Gulsora pardalarida 24 ming so'mdan. Mana bu pardalarimiz Lion pardalar. Bu pardalarimiz 50 ming so'mdan sotilayotgan edi. Bu pardalarimizni Gulsora pardalarida atiga 18 ming so'm qilib beramiz. Bu pardalarimiz 50 ming, 60 ming, 70 minggacha sotilgan pardalarimiz hozirgi kunda 35 ming so'mdan. Bu pardalarimiz расцветка lari hamma ranglari kelgan. Yana qo'shimcha bular ham aksiyada. Xatem pardalarimiz juda ham chiroyli, zallarga qilsak ham bo'ladi. Bu pardalarimiz ham aksiyada. Mana bu pardalarimiz ham 18 ming so'mlik parda, bu ham aksiyada. Bizning manzil Baliqchi chorraha 4 ko'chadan o'tgandan keyin Gulsora pardalar do'koni.